Bu ko'rib turgan kovralarni boshqa joydan aniq bunaqa narxlarda topa olmaysizlar. Videoni oxirigacha ko'rib tursanglar, narxini aytib o'taman. Ushbu kovralarimizni nomi Miraj, eni 4 metr bo'ladi, uzunasiga 30 metr. Istalgan razmerlarda kesib, razmerlar bo'yicha chiroyli qilib beramiz. Noodatiy uslubdagi dizaynlarni yoqtiradigan mijozlarimiz uchun juda ham zo'r tanlov bo'ladi. Dizaynlari universal. Bolalar xonasi deysizmi, yotoqxona uchun deysizmi, ofis, podvol uchun deysizmi, juda ham zo'r tanlov bo'ladi. Ushbu kovralarimizni tegi утепленный qilingan. Uncha-muncha zaxlarni o'zida ushlab qoladi. Sifati ham, zichligi ham yaxshi. Uncha-munchaga bosilib ketmaydi, uzoq yillar xizmatinglarni qiladi. Ranglariga, dizaynlariga bitta baho berasizlar, juda ham сочный qilib ishlangan. Ushbu kovralarimiz ko'chada 90 ming, 100 mingdan kvadratini xarid qilib yurishgan ekan. Bizani do'kondan har bir kvadrat metrini 61 ming so'mdan kelib xarid qilish imkoniyatiga egasizlar. Zavoddan to'g'ridan to'g'ri o'zimizni do'konga yetib keladi. Birinchi qilidan bo'lib, birinchi qo'llardan bo'lib o'zimiz olib kelamiz. Eng arzon narxlar bizani do'konda bo'ladi. Do'konimiz Toshkent shahrining Ibn Sino mavzesida joylashgan. Taxta bozori shundoqqina ro'parasida joylashgan Gilamlar dunyosi Sak do'koni. Hammanglarni do'konimizda kutib qolamiz.